Va o'ynama, yiqilasan. Kelinglar, kelinglar. Yaxshimisizlar, charcha. Hech qilma, hech qilma. Choyga qaranglar, choyga. Assalomu alaykum. Kel qani, keling, qo'lingni yuv. Ha? Oh! Iflos. Bor, sovuq suv quyib chiq. Kel qani, o'tir. Oshga qara, osh kelsang bo'ladi. Furqat to'yini ham o'tkazdi. Ye, Sadir kelyapsan, ha? Turdingmi? Qo'laysan, Jamshid. Qo'llar qo'llar. Menga qara, bugungi ichmay turishga man to'y o'tsa quyib beraman. Biz xizmatda, xizmat. O't, O'choq qani? mana bu yoqda, o't, O'choqda biz. O't, anqaymasdan o't, tez tez o't. To'y qizimayapti-ya. Qil, qozonni qizit birinchi. Akbar! Akbar! So'g'di. Akbar! Nimaga? Olib chiq o'zimizkidan bitta. Ya, qudrat urishadimi? E, bu sovuqda qara, gradus qo'yolmasak to'yni qizitalmaymiz. Sanoqli olib kelgan o'zi. O'sha sanoqli bizga qolgan odam ichmaydi. Dasturxonga hamma narsa qo'ygan, bitta aroq qo'ymagan. Uni parallelimizda o'qigan, sharmanda qilyapsan. Bu zakasi ko'p buni. Zo'r Ichamiz bo'ladi olib deganiga kelgan. kelganman men. O'zing kallangni. Bu joyim bilan javob beraman. Bugun ham ichamizmi? Ya, bugun tovuq kataklarda uxlaymiz. 5 gacha ichmabmiz o'zi. Hech joyda ko'rmaganman bunaqa do'stni. Shiki shiki baba. Ya, o'zi sekin maydalayotgan ekan. Qo'y, qo'y. Kambag'al ichsa alkash deyishadi. Boy ichsa ha bir dam olibdi-da deyishadi. Er tilini tiysa, xotin hech qachon qo'l ko'tarmaydi. Qizib ketdim, qorga yotaman men. Tura, go'sht pishdimi, ozgina kesib berchi. Osh tayyor bo'lib qoldimi? Nima bu suyak? Ho'l.